Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Men Samarqand shahar Urgut tumani Magnitovat mahallasida yashayman. Men 2014 yil mehribonlik uyini tamomlab chiqqandim. Ijtimoiy yetim nimasiga kiraman. Hokimlarga murojaat qilib, menga yordam bering desam, yordam bermayapti. Davlat tomonidan senga uy berganmiz dedi. Lekin uyda menga hashar yo'li bilan qurib bergan. Ko'chaga chiqsam kim bo'lsa ham qaysi fuqaro ko'rsa ham senga bizlar hashar yo'li bilan uy qilib berganmiz deb bitimga solyapti. Hokim bovaga murojaat qilsak, senga men uy berganman deb yana senga nima qilib beray deb meni do'g'lab o'xshayapti. Samarqand hokimiga ham murojaat qildim, Urgut tuman hokimiga ham murojaat qilyapman. Lekin hech kim menga yordam bermayapti. Sharoitimiz og'ir. Keyin yordam bering desak, yo'q, men senga uy berganman deb chekkalashtirib qo'yapti. Mehribonlik uyida katta bo'lganimiz aybimizmi? Mehribonlik uyida katta bo'lib chiqqan bolalarni hammasi qiynalib yuribdi. Uysiz, joysiz, hech kim ularga yordam bermaydi. Masalan, mana shu Urgut tumanida 6 nafar mehribonlik uyi tarbiyalanuvchisi bitirib chiqqan. Hay, sizlarga uy berganingiz uchun shukr, lekin ularni ahvolidan kim xabar oladi? Bizlar zo'shunchalik qiynalib davlatni bolasi bo'lsak ham qiynalib yuraveraylikmi? Bizlarga kimlar yordam beradi? Kim bizlarni orqamizda turuvchi bormi? Yo yo'qmi? Bizlarga kim qaraydi? Hokimga murojaat qilsak, hokim uy berganman deb tana qilsa, bo'ldi-da, endi nima kerak sizlarga deb qo'ysa, iltimos sizdan bizlarga yordam bering, hurmatli prezident.